o'sha muxlislarning holati va kayfiyati. Va aynan mana shu stadionda bir necha kun avval, biroz avvalroq o'sha shama qilib o'tganingiz Nasaf O'zbekiston Superkubogi g'olibiga aylandi. Shu sababli ham mana bu uchrashuv avvalida xayolim biroz stadion bilan nima deydi? Chalkashib ketdi. Demak, bugungi uchrashuv qiziqarli o'tishiga yana bir sabablardan biri bu ayni damda kechayotgan Neftchi OKMK uchrashuvi. Turnir jadvalida 3-chi o'rinni egallab turgan Farg'onaliklar ayni lahzalarda OKMK bilan bahs olib bormoqda. Osiyo Chempionlar Ligasini yaqindagina qo'lga kiritgan jamoa bilan. Hozir So'g'diyona hujumda chap qanot orqali rivojlanyapti, zarba yo'llandi, lekin to'p yo'liga ular bor. Doniyor Abdumannopov, Sardorbek Mahmudjonov, Usmonali Abdukarimovlar bugungi uchrashuvda namanganliklar. Qahramonov yetaklayotgan edi, Dariyev hozir ichkariga uzatmani bo'ldi. Qani mana bu yerda qo'lga tegmadimi, o'ynash mumkin. Kallakovichdan zarba, to'p yo'qotildi hozir. Sopov asosiy hakam. Qanotlarda Husniddin Shodmonov hamda Shavkat Rahmatov o'ynaydi. Ko'rib o'zingiz baho berib turishingiz mumkin. Biz esa imkon qadar aralashmaymiz VAR qarori chiqmagunigacha. Takroriy lavhalarda hamma o'zining xulosasini aytadi. Bu tabiiyki So'g'diyona uchun penalti kerak, Navbahor muxlislari uchun hammasi toza. Xo'sh, 4-chi rasm aniq uzatma. Qaytadan uzatma ichkariga. Mana bu yerda xavfli vaziyat, darvozabondan save, ikkinchi tem beriladimi? Yo'q, hozircha. Oqlar qaysidir jamoada yaqqol ustunlik deya olmaymiz. Har ikkisi ham imkon qadar hujumdan o'z omadini izlashga harakat qilmoqda. Dastlabki daqiqalarda So'g'diyona xavfli hujumlar tashladi. Burjonov mana bu uzatma esa rejali edi, ammo biroz boshqacha chiqdi ijro. Hozircha edi, hali o'zini futbolchilikda erishgan mavqeidan yuqoriroq mavqega erisha olgani yo'q. Murabbiylikda shaxsiy fikrim, chunki yaxshi bilasiz, hozir hatto yuzaga kelmoqda So'g'diyona, birga bir vaziyatga chiqib bormoqda, zarba yo'llandi, gol! Samandar markaziy himoyachilari mana shu yerda o'zi jokishdan o'tgan ekan, keyin esa bo'ldi. Bu yerda tushunarli, Milish bunday xatolarni qilib turadi u va Mavlon Qulov gol urib ketyapti. Bu uning mavsumdagi 3-chi goli. Aynan u hali 19 yoshdagi futbolchi. Ha, 2004 yilda tavallud topgan Samandarjon Mavlon Qulov. Endi bu vaziyatda Milovich bir o'sha 3 nafar raqib qurshovidan chiqib ketdi bu safar. Lupcho ichkariga pas. Ho-ho-ho! Samandarni to'xtatish uchun Hoshimov kerak edi, to'g'ri. Hoshimov har qanaqasiga ushlab tishlab bo'lsa ham to'xtatib qoladi, qo'pol aytganda. Shunaqa himoyachi-yu. Lekin Tabat Jamshid Iskandarov uzatma ichkariga zarba yo'llanmoqda. Oh, juda ham Jokich yo'lladi, unga hammasini Iskandarov tayyorlab berdi. Yomonda yo'q uzatma. Jarima maydonchasi ichiga pas, chiroyli kombinatsiya. Oh, oh, oh! Juda ham chiroyli gol. O'yindan tashqari holat yo'q. Hali hech narsa bo'lmadi. Afsay. Yo'q. Mana Jokich Jokichda ham bor edi afsayt, ha? Qo'ldan tashqari ham tana biroz oldinda turgan edi. Esishdi. Yana bir kat takrori bu yerda ko'rinmaydi menimcha. Bu shunchaki hujumning takrori. Boyagi ijro zo'r. Ha, boyagi kadr namoyish etib berishsa mana chiziq. Jokich oyoq ham bor. Qo'l tirsakni chizishgan va oyoq, e'tibor bering. Menimcha ofsayd bu. Chiziqda oyoq. Qizil chiziq u o'zi. Va VAR'ning qarori mana shunday. Do'stlar, gol inobatga olinadimi, olinmaydimi degan savolga, demak, gol yo'q ofsayd deya baholadi Farrux Yansupov. Jokichga qoldirildi, Yovan nima qiladi? Yovanning zarbasi anchoqli. Jokichdan o'tib ketyapti. Jokichning fishkasi mana bunday zarba, kuchli va aniq zarba yo'llaydi odatda, lekin Boltaboyev chapga yetkazib berdi, Abduxoliq kimga pas beradi? Yana ham chapga, ichkariga pas, darvozabonning qo'liga Abdu. Ivan Boshkovich. Hozir mana bu jiddiy to'qnashuv bo'ldi. Jiddiy to'qnashuv, tezda shifokorlar yetib kelish kerak. Boshlar to'qnashib ketdi menimcha. So'g'diyona futbolchisiga yordam kerak. Navbahor vakili buni tan oldi. Uzr so'rayapti Ibrohim Yo'ldoshev. Bugun maydonda harakat qilayotgan futbolchi. Buni ham menimcha e'tirof etish. Fozilov to'pni yo'qotdi. Sovg'a qildi Boltaboyevga. Jamshid Boltaboyev ichkariga yorib kirish mumkin. Ta'qibchilar bor oldida. Karimov qoida buzilibdi unga nisbatan. Boltaboyev to'pni yo'qotgandek ko'rindi, keyinchalik esa raqibning oyog'iga tepib yuborgan aftidan
Abror zaxiradagilarni aytib o'tdik. Keling, zaxirani tanishtirib qo'ya qolaylik, chunki 55-daqiqaga yetib kelmoqdamiz. Navbahor zaxirasidan boshlayman. Ignatiy Nesterov, Azimjon Ahmedov, Oston O'runov, Jasur Yaxshiboyev, Filip Ivanovich, Muzaffar Xon Mo'minov, Andreyev, Anini Doriyev chap qanotga va Hoshimov o'z uslubida. Darhol sariq, agar qizil bo'lmasa, menimcha sariq bu yerda, chunki so'nggi umid foli emas har holda. Hoshimov bu yerda atayin qildi, hakamga e'tiroz ham bildirmaydi, chunki bildi, to'pga kechikkanini tushunib yetdi ongli ravishda. Agar o'tganida futbolchi vaziyat juda keskinlashishi mumkin edi. Hoshimov yana bir urinish bo'ladi namanganliklarda, ichkariga uzatma, bu yerda Shirinboy Abdullayev qaytardi. Ikkinchi taymmi, zarba ko'rishimiz mumkin. Oston zarba! Oston O'runov mixlab qo'ydi. Dahshatli zarba berganligi uchun. Birinchi bo'lib bu yerda Sanjar Shohmedov keladi qarshi olishga, lekin undan o'tgandan so'ng hech kim yo'q, e'tibor bering. Hech kim yo'q, bo'shliq. Kechikdi Salimov ham va boshqalar ham. Mana shu tarafi ham bor. Yaxshiboyev, Yaxshiboyevdan yaxshi uzatma bo'lishi mumkin edi. Shunda yuqorilab ketdi. Ular ham ko'rayotgan bo'lsa kerak, chunki bugun faqatgina Neftchi va OKMK parallel o'yin bo'ldi. Doriyev yaxshi pas, Doriyev o'tdimi? Milovich to'g'riladi boyagi xatoni, hozir qutqardi jamoani u. Milish va Jizzaxdagi maydon. Menimcha namlik juda yuqori shu maydonda. Superkubok bahsida ham ba'zi nuqtalarda ko'tarilib qolgan ichim. Bu esa Doriyevning adashmasam shu to'xtatishi, Abdurashid to'pni biroz uzoqlashtirgani u xalaqit qildi o'ziga. Ha. Biroq baribir eng faol futbolchilardan biri Doriyev. Kim zarba beradi? Xo'sh, ruxsat bor. Zarba berildi. Darvozabon Shirinboy Abdullayev qutqardi o'z jamoasini. Tayyor turgan edi aynan shu nuqtaga kelishiga to'pni. Qiyinchiliksiz bartaraf etdi va eng aqlli qaror maydon tashqarisiga chiqarib yubordi. Ichkariga qaytarmadi to'pni. Ham bu xatti-harakati tahsinga sazovor, chunki agar mabodan yurish bo'ladi Sid Sindarov, xo'sh, bu yerdachi Shohmedov ichkariga pas, mana bu yerda xavfli vaziyat bo'lishi mumkin, zarbami? Yo'q, Doriyev o'zini uzaldi, gol! Gol, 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 gol! Sog'diyona gol urib ketyapti. Doriyev! Dahshatli ijro do'stlar, juda ham chiroyli qayd etilgandi. Hakam esa o'ynashga ruxsat berdi, chunki to'p aynan mezbonlarda qolgandi. Doriyev ijrosidagi chiroyli ijro hozircha Sog'dionani yana hisobda oldinga chiqib olishini ta'minlamoqda. Mana, mana bu qo'pollik uchun sariq kartochka so'rayapti menimcha Ivan Boshkovich, chunki bu jiddiyroq fol edi. Sababi futbolchi hanuzgacha o'rnidan turgani yo'q. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Doriyev oxirgi palladagi qarori to'g'ri. Mana bu yerda sariq so'radi Jokich. O'zi Jokichning xatosidan boshlandi hammasi. Doriyev e'tibor bering. So'nggi lahzada zarbani juda mukammal yo'lladi uzoq burchakka va Oston kechirasiz. O'tkir Yusupovning himoyachilarga bo'layotgan e'tirozida o'rin bor. 100% haqli mana shu o'ynoqchi edi. Bu Iskandarov, xo'sh, Yaxshiboyev, Yaxshiboyev qaradi, boshni ko'tardi va ochiqroq futbolchiga pas berdi. Gulbin, O'runov, Iskandarov, Hoshimov ichkariga pas, ikkinchi qavatda himoyachilar uni maydon tashqarisiga chiqarib yuborishdi va burchak zarbasi